Kanning qanday qiymatlarida ushbu funksiyaning eng katta qiymati 70 ga teng bo'ladi. Bu funksiyaning eng katta qiymatini topish uchun biz uni quyidagicha baholaymiz. Bu kichik yoki teng 6 qo'shuv kanning kubi ko'paytiruv cosinus 4x bu modelda deb yozishimiz mumkin. Bu yerda biz har qanday son o'zining modelidan katta bo'lolmaydi. Mana bu tezlikdan foydalandik. Va buni ham quyidagicha yozishimiz mumkin. 6 qo'shuv model kanning kubi ko'paytiruv model cosinus 4x deb yozamiz. Cosinus 4x ning eng katta qiymati 1 ga teng. Ya'ni bu model cosinus 4x 1 dan katta bo'lolmaydi. Agar buni o'rniga 1 qo'ysak, unda quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. Va bu 70 ga tenglaylik buni. Demak, bu funksiyaning eng katta qiymati 70 ga teng deb, bu yerdan kanni topamiz. Oltini o'ng tomonga o'tkazamiz. 64 modul k teng 4 ga teng, bundan k teng 4 va k teng minus 4 ekanini hosil qilamiz. Xo'p, demak bular hali bu javob bo'lishga nomzod. Hali biz bularni javob deb ayta olmaymiz. Xo'p, k ning o'rniga 4 ni 4 va minus 4 larni olib borib qo'yadik. Eng katta qiymati 70 ga teng bo'la oladimi yoki yo'qmi, shuni tekshiramiz. Birinchisi k 4 ga teng bo'lsin. Bu holda y teng 6 qo'shuv 64 ko'paytiruv cosinus 4x. Agar cosinus x 1 ga teng bo'lsa, bu holda bu ifodaning qiymati 70 ga teng bo'ladi. Demak, eng katta qiymati 70 ga teng bo'lar ekan bu holda. Xo'p, ikkinchi hol k minus 4 ga teng bo'lsin. Bu holda biz y teng 6 minus 64, chunki minus 4 ning kubi minus 64 ko'paytiruv cosinus 4x. Mana bunday funksiyani hosil qilamiz. Buning eng katta qiymati 70 ga teng bo'la oladimi? Agar cosinus 4x minus 1 ga teng bo'lsa, u holda minus 1 minus 64 plus 64 qo'shib 6 70 bo'ladi. Demak, bu holda ham eng katta qiymati 70 ga teng bo'la oladi. Demak, shunday qilib k ning ushbu qiymatlarida berilgan funksiyaning eng katta qiymati 70 ga teng bo'ladi. Ushbu funksiyaning eng kichik qiymatini toping. Bu funksiyaning eng kichik qiymatini topish uchun dastlab biz sinusni kosinus orqali ifodalaymiz. Teng kosinus 4-chi darajada x minus 2 ko'paytiruv 1 minus kosinus kvadrat x qo'shuv 7. Endi soddalashtiramiz. Minus 2 plus 7 5 bo'ladi. Bu yerda minusga minus plus bo'ladi. 2 kosinus kvadrat x plus 5. Shunday qilib berilgan funksiya mana bu ifodaga, mana bu funksiyaga teng ekan. Xo'p, endi bizga ma'lum kosinus kvadrat x katta yoki teng 0. Eng kichik qiymati 0 ga teng kosinus kvadrati. Eng kvadrat bo'lganligi uchun manfiy bo'la olmaydi. Demak, mana bu ifoda kosinus kvadrat x ga bog'liq. Chunki birinchi ifodani ham biz bu kosinus kvadrat x ning kvadrati deb yozishimiz mumkin. Mana bunday yozishimiz mumkin. Demak, kosinus o'rniga 0 qo'ysak, bu ifoda o'zining eng kichik qiymatiga erishadi. 0 qo'shuv 0 qo'shuv 5. Demak, 5. Shunday qilib berilgan ifodaning, berilgan funksiyaning eng kichik qiymati 5 ga teng ekan.